Assalomu alaykum muhtaram zamondosh. Xvarizm o'zining tarixining eng qiziqarli voqealari bilan bugungi roligimiz Buxoro xonligi haqida. Marhamat, tomosha qiling. Shayboniylar urf-odatiga ko'ra vafot etgan xon o'rniga taxtga yoshi katta Shayboniy o'tkazilgan. Shuning uchun ham Muhammad Shayboniy xonning o'limidan so'ng taxtga bevosita uning avlodlari emas, amakisi ko'chkinchi sulton o'tkazilgan. To'g'ri, 16-asrning 40-yillaridan so'ng bu urf-odatga rioya etilmagan. Ko'chkinchi xondan so'ng taxtga uning o'g'li Abu Said kelgan. Uning hukmronligi 1530 va 1533 yillargacha. Undan keyin esa hukmdorlik Shayboniy xonning ukasi Mahmud sultonning o'g'li Ubaydulloh xon qo'liga o'tgan. Uning hukmronligi 1533 va 1540 yillar. Ubaydulloh xon poytaxtni Samarqanddan Buxoroga ko'chirtirgan. Ubaydulloh xon Buxoroga otam meros mulki deb qarar edi. Chunki Shayboniy xon hayotligidayoq Buxoro hokimligini ukasi Mahmud sultonga, ya'ni Ubaydulloh xonning otasiga bergan edi. Shu tariqa Shayboniylarning Mavarounnahrda tashkil etgan davlati endilikda rasmiy ravishda Buxoro xonligi deb atala boshlagan. Ubaydulloh xonning tariximizdagi xizmatlari katta. Avvalo u Ismoil Safaviyning hujumlarini bartaraf etib, Mavarounnahrni ularning harbiy, siyosiy tazyiqlaridan saqlab qoldi. Ubaydulloh xonning hokimligi davrida Buxoroning poytaxt sifatidagi nufuzi har tomonlama oshgan. Ubaydulloh xon o'z davlatining chegarasini Shayboniy xon davridagi sarhadlarda qayta tiklashga harakat qilgan. U Hirotni ishg'ol etgan, Eron qo'shinini bir nechta marta mag'lubiyatga uchratgan edi. Ayni paytda u mamlakat ichidagi o'zaro kurash va tarqoqlikka barham bergan edi. Ubaydulloh xon vafot etgach esa ichki ziddiyatlar yana kuchaydi. Hokimiyat uchun qattiq kurashlar boshlanib ketdi. Shayboniy xon avlodlarining har biri toju taxtga da'vogar edilar. Ularning har biri o'z ota merosi bo'lgan hududlarda mustaqillikka intilar, imkoni bo'lsa xonlik taxtini egallash ishtiyoqida edilar. Buning natijasida ko'chkinchi xonning o'g'li Abdulloh xon 1-ni qisqa vaqt hukmdorligidan so'ng mamlakatda qo'sh hokimiyatchilik vujudga keldi, ya'ni bir davlatda ikki hukmdor paydo bo'lgan edi. Biri Ubaydulloh xonning o'g'li Abdulaziz xon Buxoroda, ikkinchisi ko'chkinchi xonning o'g'li Abdullatif xon Samarqandda hukmdorlik qila boshladi. Mamlakat bir nechta mustaqil hokimiyatlarga bo'linib ketdi. Biroq qachondir kimdir bu holatga chek qo'yishi kerak edi. Mamlakatdagi parokandalikka chek qo'yish uchun markaziy hokimiyatni yana tiklash va kuchaytirish zarur edi. Bu zaruriyatni urushlarsiz amalga oshirib bo'lmas edi. Ana shunday sharoitda kurash maydoniga Muyonqul hokimi Iskandar sultonning o'g'li Abdulloh xon 2-chi chiqdi. Eslatib o'tamiz, uning hukmronligi 1534 yildan 1598 yilgacha. U Shayboniylar sulolasining yorqin vakillaridan biri, Jonibek sultonning nabirasi edi. Abdulloh xon 2-chi Xorazm va Xurosonni Mavarounnahrga birlashtirish yo'lida ko'p jang jadallar olib bordi. Chunonchi 1574 va 1595 yillar oralig'ida Balx, Samarqand, Toshkent, Farg'ona, Badaxshon hamda Xorazmni zabt etib, o'z davlati tarkibiga qo'shib oldi. Shundan keyin uning davlati sarhadlari janubda Hirotdan Mashhadgacha, shimolda Orol dengizigacha, Kaspiy dengizidan Issiqko'lgacha yetdi. Butun Mavarounnahr, Xorazm va Xurosonni yana yagona hukmdor qo'li ostiga birlashtirdi. 16-asr oxirlariga kelib, Buxoro xonligi markazlashgan ulkan davlatga aylandi. Rossiyada bu davlatga nisbatan Velikaya Buxariya, ya'ni Buyuk Buxoro iborasi qo'llanilgan edi. Shunday qilib, 16-asrdagi davlatchiligimiz tarixida yetakchi sulola Shayboniylar sulolasi bo'ldi. Sulolaning eng qudratli vakili Abdulloh xon 2-chi davrida esa O'zbek davlatchiligi o'z tarixida yana bir bor yuksak darajaga ko'tarila oldi.
Biroq Abdullaxon 2-chi mamlakatni birlashtirish yo'lida Shayboniy sultonlarining markaziy hokimiyatni kuchsizlantirishga urinishlariga qarshi tinimsiz va shafqatsiz kurash olib borib, bu maqsad yo'lida qarindoshlariga ham shafqat qilmadi. Abdullaxon 2-chi garchand davlatni markazlashtira olgan bo'lsa-da, davlatdagi ichki nizolarga barham bera olmagan edi. Abdullaxon 2-chi 1598 yili vafot etgach, taxtni uning o'g'li Abdulmo'min egalladi. Biroq o'sha yilning o'zidayoq Abdulmo'min fitnachilar tomonidan o'ldirilgan. Undan qolgan 2 yashar o'g'lining xonlik huquqini hech kim tan olmagan. Taxt uchun kurash yangidan boshlandi. Buxoroning bir guruh amaldorlari Shayboniylardan Abdulla sultonning o'g'li Abdullaminni taxtga o'tkazishga urindi. Shayboniylarning boshqa guruhi esa Abdullaxon 2-chining amakivachchasi Balx hokimi Pir Muhammadni taxtga o'tkazishdi. Ichki nizolar tufayli Buxoro xonligida sodir bo'lgan og'ir vaziyatdan foydalangan Eron hukmdori Shoh Abbos bostirib kirib, Nishopur, Sabzavor, Mashhad, Hirotni egalladi. Xorazm esa xonlik tasarrufidan chiqib, davlat mustaqilligini tiklab oldi. Ayni paytda Qozoq xoni Tavakkal Movarounnahrga qo'shin tortib, Axsi, Andijon, Toshkent, Samarqandni egallab, Buxoroga yurish qildi. Pir Muhammad xon qo'shini 1599 yili Qozoq xoni Tavakkal qo'shinini tormor keltirib, Movarounnahr hududini ozod etdi. Qozoqlar qo'shini Dasht Qipchoqqa chekindi. Pir Muhammad Buxoro xonligini yana 2 yil idora etdi. 1601 yili Pir Muhammad va kelib chiqishi Ashtarxoniylardan bo'lgan Samarqand hokimi Boqi Muhammad o'rtasida qonli to'qnashuv yuz berdi. Mag'lub bo'lgan Pir Muhammad o'ldirildi. Shu tariqa u ichki nizolar qurboni bo'ldi. Shunday qilib, Abdullaxon 2 vafotidan atiga 3 yil o'tgach, bir asr davom etgan Shayboniylar sulolasi hukmronligi barham topganini ma'lumot o'rnida keltirib, roligimizga xotima yasaymiz. Xvarizmda qoling va tarixning eng jonli voqealarini biz bilan birga bilib oling.